Diqqat! O'zbekistonda pensiyaga chiqmoqchi bo'lgan fuqarolarga tezkor xabar. O'zbekistonda pensiya yoshi 65 yoshga o'zgargani aytilmoqda. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video ostiga bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llab-quvvatlasin. Diqqat qiling, pensiya tizimiga o'zgartirishlar kiritildi. Endi ish staji bo'lmagan fuqarolarga pensiya tayinlash muddati uzaytirildi. Oldingi tartibga ko'ra, ish staji bo'lmagan fuqarolar ham xuddi ish staji bor fuqarolar singari erkaklar 60 yoshda, ayollar esa 55 yoshda pensiyaga chiqib, pensiya olishlari mumkin edi. Yangi tartibga ko'ra, ish stajiga ega bo'lmagan erkaklar 65 yoshdan, ayollar esa 60 yoshdan boshlab pensiyaga chiqib, pensiya olishlari mumkin. Bundan tashqari, erkaklar 60 yoshda, ayollar esa 55 yoshda pensiyaga chiqishi uchun kamida 7 yil ish stajiga ega bo'lishi shart. Bu talab bajarilmagan taqdirda, ular faqat belgilangan 65 yoshga yetganidan keyin pensiya olish huquqiga ega bo'ladi. Eslatib o'tamiz, hozirgi kunda ish stajiga ega bo'lmagan pensionerlar uchun 745 ming so'm miqdorida pensiya tayinlangan, deyiladi xabarda.